Hisob shukur. Opalarim aytyaptilar, mana mazza qilib she'rlar bilan, qo'shiqlar bilan ketyapmiz deyishyapti. Behisob shukur. Axir yo'lni yaqin qiladigan bu suhbat, bu yaxshi odamlar. Shabba xobam medaroyi todihi taskiniman. Sani xayollaring bilan dilim taskin topadi deganim. Bo muhabbat menavozi to dili g'amginiman. Sani muhabbatingni o'ylasam dilim g'amgin topadi deganim. Bo muhabbat menavozi to dili g'amginiman. Subh mebinam sari tu nez dar bolini man dar xayoli on shabi u taqdilam gub mezanat. Qarang, ertalab tursam deydi, yostig'imda boshing yo'q, o'sha boshing ko'rinmadi deydi, ertalab tongda bilsam deydi, tursam deydi. Muhabbatli yuraklar qalblarni hech qachon tark etmasin. Qo'shiqlarni aytib, buloqlardan suvlarni olib, Zominni atroflaridagi eng serjilo joylarni ko'rib, tomosha qilib kelyapmiz. Ochig'i maza. Bu yaxshiliklarni sizga ilinib boraman. Yaxshilikni ilining. Dunyoni asrab qoluvchi yaxshilik va yaxshi odamlar ekanligini unutmang.